Men qara, uka, shoshmay tur, man birga gapirgan gapim bor edi. Man gapirib olay. Qanaqa bo'lsa, sal man tushunmadim. Na kattani gap eshitasan, na kichkinani gap eshitasan. Otangni ham gap eshitmaysan ya. Aql borda shukur qilib yashasalaring bo'lmaydi. Yeganimiz oldinda, yemaganimiz orqamizda. Tushunmadim, tavba. Dunyoga keldik, bozorga bordik, kafanlik oldik, mozorga bordik. Sa'di Shiroziyni biz yodga oldik, hey, uning haq ekanin esingizga soldik. Dunyoga keldik, bozorga bordik, kafanlik oldik, mozorga bordik. Ha, ovozi yo'q. Shuncha gapirdik, biror gapingga tushunganim yo'q. Mana shu tuppa tuzuq ashula aytib turibdi mana bu gap. Tushunmasdan nima deyapsan man bilmayman. Ha, undan ko'ra bir narsa qiziqsalaring bo'lmaydimi? Filmga, kasbga qanaqa bolasan, sala o'sadi. Ha, tavba, tavba, tavba. Dehqonga kerak obu havoyi, savdogargachi narxu navoyi, elektrikka ham, o'likka ham yetadigani faqat duoyi. Dunyoga keldik, bozorga bordik, kafanlik oldik, mozorga bordik. Kattalarning gapiga quloq solish kerak. Oyijon uka, quloq solish kerak. Unaqa bo'lmaydi. Bola degan unaqa bo'lmaydi. Sen kattaning gapiga quloq solmasang, quloq sol. Tavba. Aytardim, kerak. Ha, tavba, tavba, tavba. Quchoq to'lmas baribir olam quchamiz, hoyu havasini deb nedan kechamiz? Abadiymasmiz, abadiymasmiz, yulduz bo'lib samolarga.